insonliklarda yangi klassifikatorlar haqida bir vaqt bo'lganda kelganingizda so'rang degandingiz. O'shani fursat bo'lmayotgan edi. Hozir e'tibor olyapsizmi? Insoniyatning klassik xatolari bu abadiy ta'minlab beradigan narsa birinchi o'rinda qissalar. Bu tushunarli. Va bundan tashqari ijtimoiy va psixologik xatolar bor. Har bir odam tug'ilib, har bir odam mana shu xatoga yo'l qo'yadi. Buni birinchisi korrespondensiya xatosi deydi. Korrespondensiya xatosi shuki, inson ma'lum bir xatolarga yo'l qo'ygan paytda tashqi muhitni aybdor qiladi. Uni ko'rgan odamlar bo'lsa, u xatoni bu odamning ichki fazilatlari bilan baholaydi. Mana shunaqa paradoksal holat korrespondensiya xatosi deydi. Masalan, ishga kech qolsa, avtobus kech keldi deyish mumkin. Lekin boshqa birov ishga kech qolsa, u aytadi, yo'q, sen o'zing uydan e'tiroz chiqmagansan-ku deydi. O'ziga nisbatan u adolatli emas, lekin boshqaga nisbatan adolatli. Bu qanday degan desa, masalan bir odam mashinani vajohat bilan haydab ketayotgan paytda, u banisaga yoki bir shoshilinch joyga borish haqida o'ylaydi-da va mana shu o'ylagan narsasini to'g'ri ish qilyapman deydi. Lekin tashqarida ko'rgan odamlar bu naqadar bu qotil inson deydi. O'zi bilan bog'laydi, tashqi muhit bilan emas. Mana shuni ajratib olish sa inson klassik xatolarga yo'l qo'ymaydi.